O'spirim davrini qanday o'tsa, xuddi shunday ayolda ham klimaks jarayoni bor. O'simliklar tarkibida aynan bu gormonlarga o'xshash, aynan o'zi emas, shuning uchun effektivligi kam и aniq bir dozasi bo'lmaganligi uchun biz ayolni nazorat qilib turolmaymizda ayolda uni ta'sirini. Oxirgi etapda ekanman, demak, ilojsiz holatga qolibman, hattoki gormon menga berishyapti degan odamlarda tushuncha bor. Qanaqa davolash kurslari yoki nimalardir bormi? Klimaksni o'zi aslida cho'zib bo'lmaydi. Yaraqlagan kiyimlarni kiygan ayoldan bilasizki, ha, demak, bu ayolni estrogeni juda yaxshi. Konservativ dorilar chora ko'rildi, foyda qilmayapti. Menga bu narsa kerak emas ekan deb, qaysidir gormonimiz o'zidan o'zi pasayishni boshlaydi, agar biz ishlatmasak. Juda ko'pchilik ayollar qiynalganidan даже mehmonga borisholmay qoladida.